Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, O'zbekiston telekanalining jonli efirida korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi teleloyihasining navbatdagi soni. Studiyamizda 71-214-1736 telefon raqami ishlab turibdi. Bu telefon raqami faqat jonli efir paytida sizlardan savollarni qabul qiladi. Savollarni yozdirish barobarida telefon raqamingizni ham qoldirishni unutmang. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqdagi manzillarimiz, veb-sayt, Facebook, Instagram va Telegramdagi manzillarimizga ham savollar va telefon raqamlaringizni yozdirasiz. Xodimlarimiz sizlar bilan bog'lanishadi. Shuningdek, Davlat aktivlarini boshqarish agentligida 1082 kol markazi, 71-259-2082 ishonch telefoni ona hamda investitsiya majburiyatlarining bajarilishi bo'yicha 71-259-2091 telefon raqamlari ishlab turibdi. Kechagi dasturimizda 1082 ishonch telefoniga, studiyada o'rnatilgan 1736 telefon raqamiga va qo'ng'iroq orqali bog'langan muxlislarning 15ta savoliga javob berildi. Toshkent shahridan murojaat qilgan fuqaro Ahmadjon Murtazoyev va Doniyor Tojimetovlarning murojaatlari Davlat aktivlarini boshqarish agentligi tadqiqotlar markazi direktori o'rinbosari Zufar Ashurov tomonidan nazoratga olindi. Hurmatli tadbirkorlar, ko'rib turganingizdek, hech bir murojaat nazoratsiz qolayotgani yo'q. Sizlardan esa yana ham faolroq va e'tiborliroq bo'lishni so'rab qolamiz. Mamlakatimizda xalqaro biznes yuritish tartib-taomillari takomillashayotgani, korxonalarni davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish jarayonlari, aktidorlik jamiyatlari faoliyatiga korporativ boshqaruv tamoyillari keng joriy etilayotgani milliy iqtisodiyotimizning salohiyatini tobora mustahkamlamoqda. Albatta, bugun mamlakatimizdagi qariyb barcha yirik korxonalar aktidorlik jamiyatlariga aylantirilgan, korporativ boshqaruv usullari joriy etilgan kompaniyalar safi kengayib bormoqda. Chet el kapitali va korporativ boshqaruvning xorijiy usullariga asoslangan korxonalar har tomonlama rivojlanmoqda. Va ular milliy iqtisodiyotimizning istiqbolini belgilashda katta ahamiyatga ega bo'lib, ishlab chiqarish ko'lamini kengaytirish, yangi ish o'rinlarini yaratish borasida muhim ijtimoiy iqtisodiy vazifalarni bajarmoqda. Aktidorlik jamiyatlarida zamonaviy korporativ boshqaruv usullarini keng joriy etish, ularning faoliyati samaradorligini oshirishda soha mutaxassislarining malaka va mahoratini yuksaltirish, bu borada xalqaro amaliyotni o'rganish va tatbiq etish, o'zaro tajriba almashish, professional boshqaruvchilarni tayyorlash muhim ahamiyat kasb etadi. Korxonalarni korporativ boshqarish bo'yicha ilg'or xalqaro tajribani o'rganish asosida aksiyadorlik jamiyatlarining yangi namunaviy tuzilmasi ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Shu tariqa zamonaviy korporativ boshqaruv tizimi talablarini inobatga olgan holda lavozim va kasblarning yangi klassifikatori ishlab chiqildi. Biznes yuritish va korporativ boshqaruv nima? Aylaganingizdek, bugun biz aynan mana shu mavzuda suhbatlashamiz. Va ana shu mavzuni muhokama qilish uchun studiyamizga taklif etilgan mehmonlar bilan tanishtirib o'taman. Demak, Ravshanjon Xo'janov, Moliya vazirligi boshqarma boshlig'i, Alisher Miraliyev, Davlat aktivlarini boshqarish agentligi departament boshlig'i hamda Jamol Avazov, kapital bozorini rivojlantirish agentligi bo'lim boshlig'i, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Demak, mavzuga kirishadigan bo'lsak, avvalambor korporativ madaniyat nima degan savolga javob bersak. Marhamat. Ruxsat bersangiz, Nozim aka. O'zi bugungi mavzudan kelib chiqadigan bo'lsak, biznes va korporativ boshqaruv. Bu tushunchalar nimaga birgalikda ishlatyapmiz? Bu bizni respublika iqtisodiyotiga qachon kirib kelgan va nima uchun kirib kelgan degan savolga javob olishimiz kerak. Korporativ boshqaruv tushunchasini biz bevosita mustaqillikki dastlabki yillaridagi xususiylashtirish jarayonlari davlat korxonalarini davlat tasarrufidan chiqarish bilan bog'laymiz. Ya'niki, o'sha xususiylashtirish jarayonlarida mulkdorlar sinfini shakllantirish maqsadida shu bilan birga bozor iqtisodiy tamoyillarga o'tishda bu korxonalarni davlat korxonalarini aksiyadorlik jamiyatlariga qayta tashkil etish masalasi ko'zda tutilgan va o'sha paytda barcha davlat korxonalari aksiyadorlik jamiyatlariga qayta tashkil etilib, ularga o'sha korporativ boshqaruv, ya'niki boshqaruvda nafaqat direktor korpusi, bu yerda mulkdorlar sinfi paydo bo'lgandan keyin, ya'ni aksiyadorlar bu holatda o'sha aksiyadorlar paydo bo'lgandan keyin bevosita aksiyadorlarni boshqaruvda ishtirokini ta'minlash masalasi. Endi korporativ boshqaruvni tushunchasini oladigan bo'lsa, xalqaro tajribada bu o'sha mulkdorlar, direktorlik korpusi va korxonaga manfaatdor bo'lgan tomonlar, uni kreditorlari bo'ladi, uni ta'minotchilari boshqalar bilan o'zaro manfaatlar uyg'unligi. Ya'ni o'sha manfaatlar uyg'unligini to'g'ri yo'lga qo'ygan holda maksimal daraja daromadlilikni ta'minlash. Daromadlilikni ta'minlash, o'sha tegishli ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish yoki xizmat ko'rsatish sohasini yo'lga qo'yish, uni eksportga yo'naltirish masalalari, ya'niki o'sha korporativ boshqaruv tizimini tamoyillarini joriy qilgan holda
korxonani boshqarish, samarali boshqarish tizimini joriy qilish masalasi. Endi nimaga aktsiyadorlik jamiyati degan savolga keladigan bo'lsak, butun dunyoda oladigan bo'lsa, aktsiyadorlik jamiyati bu korxonaga investitsiya jalb qilish uchun eng qulay tashkiliy huquqiy shakl hisoblanadi. Ya'ni kim korxonaga mablag' kerak bo'lganda, qanaqa aylanma mablag', uni modernizatsiya qilish uchun mablag' kerak bo'ladigan bo'lsa, bevosita aktsiyadorlik jamiyati shaklida u agar faoliyat yuritadi, bu bevosita qo'shimcha aksiyalar chiqarish yoki mavjud aksiyalarning bir qismini sotish yoki o'sha qimmatli qog'ozlarning boshqa turlari deymiz, korporativ obligatsiyalar bor. Bizda o'sha obligatsiyalarni chiqarish orqali o'ziga o'sha bevosita faoliyatiga kerak bo'lgan mablag'ni jalb qilish imkoniyatini yaratadi. Shu yo'sinda bizda o'sha mustaqillik dastlabki yillarida o'sha aksiyadorlashtirish masalalari ko'rilganda o'sha korporativ boshqaruvni joriy qilish masalalariga alohida urg'u berilgan. To'g'ri ta'kidladingiz, bu bo'yicha o'sha endi bizda o'tgan davr mobaynida sohada qonunchilik bazasi yetarli darajada takomillashtirildi. Bu takomillashtirilgani bilan bu bir joyda baribir to'xtab qolmaydi. Bozor konjunkturasidan kelib chiqib, tashqi bozordagi holatdan kelib chiqib, talab va taklifdan kelib chiqib, albatta uni boshqaruv tizimini ham, ya'ni tuzilmasini ham, uni boshqaruvini ham qayta ko'rib chiqish kerak bo'lgan. Shundan kelib chiqib, uni tashkiliy tuzilmasi, barcha davlat ishtirokidagi korxona tashkiliy tuzilmasi ko'rib chiqildi. Bu albatta u yerda har bitta rahbar xodimini ma'lum bir yo'nalishga mas'uliyatini belgilagan holda. Ya'ni ishlab chiqarish bo'lsa, ishlab chiqarish bo'yicha rahbar, moliyaviy masalalar bo'yicha, moliyaviy masalalar, rejalashtirish masalalari bo'yicha, rejalashtirish masalalari bo'yicha bu barcha o'sha davlat ishtirokidagi korxonalarda qayta ko'rib chiqilib, tasdiqlandi, yangi klassifikatorlar, ya'ni kim o'sha hozirgi kunda aytganimdek, tashqi bozorga o'zini faoliyatini yo'naltirish maqsadida o'sha yangi lavozimlar, masalan, marketologlar tashqi o'sha bozorlarga chiqish uchun ularga eksport bilan shug'ullanuvchi alohida bo'linmalar joriy qilindi. Demak, har bir yo'nalish bo'yicha o'sha mas'ullarni lavozimlari, majburiyatlari aniq tiniq belgilab qo'yildi. Ya'ni kim bu yerda o'sha rahbarlik lavozimlariga bu albatta biz bu holatda endi bizda korporativ boshqaruv o'ziga xos dunyoda modellari bor. Modellar bor, bu Angloamerika modeli bor. Keyin bizda nemis modeli bor, bu kontinental model va Osiyo modeli deyiladi. Bu o'zini boshqaruv tizimiga qarab turib, shakllanadi. Bizda asosan o'sha qaysi davlatning shu nemis modeli, bizda nemis modeli joriy qilingan. Bu nimaga? Nimaga nemis modeli deymiz? Endi boshqaruvda bevosita korporativ boshqaruv deydigan bo'lsak, korxonani boshqaruv organlari bor. Eng quyi boshqaruv organi bu korxona direktori yo rahbari. Bu o'sha jalb qilinadigan menejer hisoblanadi. Ikkinchi pog'onada bizda kuzatuv kengashi deyiladi. Ya'ni aktsiyadorlarning vakillari bevosita korxonani strategiyasini belgilash va korxona rahbari faoliyatini monitoring qilish, biznes rejalarini bajarilishini tartibga solish bo'yicha nazorat o'rnatish bo'yicha boshqaruv organi va eng yuqori organ bu aktsiyadorlar. Yuqorida aytib o'tganimdek, mulkdorlar. Ya'ni mulkdorlar o'rtasidagi munosabat bu yerda o'sha direktor bevosita kuzatuv kengashiga hisobdor. Kuzatuv kengashi eng yuqori organ bo'lgan aktsiyadorlar umumiy yig'ilishiga hisobdor hisoblanadi. Mana shu siz xossani bergan hammasi bu korporativ madaniyatga kiradi, to'g'rimi? Bu korporativ madaniyat. Ularni o'zaro. Ana endi mana shu korporativ madaniyatni sanab beryapsiz-da, juda mukammal ishlab chiqilganda, lekin o'sha korporativ kompaniyalarning o'zlari korporativ madaniyatga qanchalik amal qilishadi? Bu sohada biz o'sha har bitta punkt o'z o'rnida ishlatilyaptimi demoqchiman. Bu yerda savolingizga quyidagi javob beraman. Korporativ madaniyatni biz joriy qilish masalasi, endi dunyoda korporativ boshqaruv kodeksi bor. Bu korporativ boshqaruv sohasidagi qoidalarni jamlanmasi hisoblanadi. Ya'niki o'sha madaniyat, siz aytganingizdek, o'sha o'zaro boshqaruv organlarini, menejerlarni, korxonani har bitta xodimini o'zaro munosabatlarini tartibga soluvchi mexanizm, qoidalar jamlanmasi. Bu borasida bizda 2015 yilda o'sha bizning agentlik va Germaniya moliya vazirligi ko'magida bizga jalb qilingan ekspertlar bilan birgalikda korporativ boshqaruv O'zbekistonda korporativ boshqaruv kodeksi ishlab chiqilgan.
Bu dünyada 100'dan ortak davlatta mavcud. Bizde 2015 yılda bu 31 dekabrda bizde tasdiqlandi, ishlab chiqildi, tasdiqlandi ve biz davlat ishtirokidagi korxonalarda, davlat ishtiroki o'sha ustuvor bo'lgan korxonalarda barchasida buni qoidalarini joriy qildik. Hozir siz aytayapsizki, nemis modeli bizda analog sifatida olindi deyapsizda. Lekin demak, Germaniyaning ish boshqaruv tizimi biznikiga yaqin ekanmi yoki biz moslashtirdikmi o'zimizga? Yo'q, xuddi shunday, chunki modelda yuqorida aytib o'tganimdek, 3 ta bizda boshqaruv organi bor. Shu boshqaruv organlarining alohida vakolatlari va uni majburiyatlari xuddi nemis modelida xuddi shunday ko'rsatib o'tilgan. Ya'niki ularni alohida funksiyalari, vakolatlari belgilangan. Endi boshqa modellarda ko'radigan bo'lsak, u yerda ijro organi bilan boshqa bir organni birgalikda hamkorlikda boshqaruv tizimida ishlash tartibi belgilangan. Masalan, Anglo-Amerika modelini oladigan bo'lsak, bevosita kengash a'zosi sifatida direktor ham ishtirok etadi. Bu endi o'z navbatida bab aytish kerak, nomutanosiblik va manfaatlar qarama-qarshiligi paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin, chunki bevosita kuzatuv kengashi juro organini direktori nazorat qiladi, lekin shu paytning o'zida direktor o'zi kengashi a'zosi bo'lib turibdi. Shuning uchun bizning modelda har birta shu boshqaruv organlarining vakolatlari, ular majburiyatlari alohida ko'rsatilgan. Alisher aka, mana Jahon bankining biznes yuritish, ya'ni Doing Business 2020 yillik reytingida O'zbekiston 2019 yil yakunlari bo'yicha, demak 69.9 ball to'plab 190 mamlakat orasida 69-chi o'rinni egallagandi. O'tgan yilgi reytingga qarasak, demak mamlakatning 7 pog'onaga yuqoriga ko'tarilganini ko'rishimiz mumkin-da. Mana shu nimani anglatadi? Ya'ni mana shu natijalar bizda bu soha juda ham yaxshi rivojlanyapti deyishga qanchalik asos beradi? To'g'ri aytasiz, oxirgi 2 yilda shu doing businessda biz reytingimizni ko'tarish bo'yicha, oshirish bo'yicha bir qancha normativ hujjatlar qabul qilindi. Jumladan joriy yilni o'sha mart oyida bizda o'sha aktadorlik jamiyatlari va aktadorlar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunga tegishli o'zgartirishlar kiritilgan. Ya'niki boshqaruv tizimiga bog'liq o'zgartirishlar, ya'niki kuzatuv kengashlariga mustaqil a'zolarni jalb qilish masalasi. Ya'niki bizda kuzatuv kengashida bevosita endi davlat ishtirokidagi korxonalarni misol sifatida oladigan bo'lsak, amaldagi qonunchilikka asosan har birta aktsiyador kuzatuv kengashiga o'zlarini vakillarini taqdim qiladi. Lekin bu yerda o'sha boshqaruvda xolis fikr bo'lishi uchun professionallarni jalb qilish masalasini biz o'sha korporativ boshqaruv qoidasi kodeksida belgilangandik, lekin bu aytganimdek qonun hujjati emas edi. Lekin biz buni qonun darajasida tasdiqladik. Ya'ni mart oyida bizda o'sha qonunimizga kirdi. Kamida o'sha bitta fond birjasi listingida bo'lgan aktsiyadorlik jamiyatlarini boshqaruvida kuzatuv kengashida mustaqil a'zolar kiritilishi kerak. Bu masala endi bevosita agar nimada ko'radigan bo'lsak, raqamlarda ko'radigan bo'lsak, marhamat diagrammalarga ko'rsatishsa, bizda mana kuzatuv kengashi davlat ishtirokidagi korxonalar kuzatuv kengashi bo'yicha bir raqamlarni to'xtalib o'tmoqchi edim. Mana diagramma bu yerda ekan. Bu yerda mana 210 ta bevosita davlat ishtirokidagi biz agentlik boshqaruvidagi korxonalarni 193 tasida o'sha kuzatuv kengashlari ko'zda tutilgan, ularni nimalarga asosan, nizomlarga asosan va ushbu kuzatuv kengashlarida bizda 67 ta jamiyatda 69 ta mustaqil a'zolarni jalb qilganmiz. O'sha qonun talablaridan kelib chiqib 69 ta mustaqil a'zolarni jalb qilganmiz. Lekin shu bilan birga bu barobarida bizda Osiyo taraqqiyot banki bilan loyihamiz bor. Ularning texnik ko'magida korporativ boshqaruv sohasidagi o'sha qonunchiligi takomillashtirish yo'nalishimiz bor. Bu yo'nalishda bizda o'sha biz belgilab olganmiz boshqaruvda gender tenglik prinsipini ham ta'minlash masalasida. Va bu yilga o'sha Osiyo taraqqiyot banki bilan hamkorligimiz doirasida kamida 10 ta korxonaga boshqaruvga kengashiga ayollarni kiritish masalasi ko'zda tutilgandi. Mana bu loyihamiz doirasida hozirgi kunda 8 nafar ayol nomzodlar bizda jamiyatlar boshqaruviga kengashiga jalb qilingan. Tushunarli. Xo'sh, korporativ boshqaruv tizimi bo'yicha faoliyat ochiqligi qanchalik ta'minlangan? Savolingiz o'rinli. Korporativ boshqaruv o'zi prinsiplari bor. 4 ta prinsipi bor. Bu jahon o'sha xalqaro tashkilotlar tomonidan belgilangan. Bu
iqtisodiy hamkorlik va rivojlanish tashkiloti bor. Bevosita korporativ boshqaruv bo'yicha asosiy qoidalarni belgilaydi bu tashkilot. Ushbu tashkilot tomonidan belgilangan prinsip, to'rtta prinsipdan asosiysi bu shaffoflik masalasi. Ya'ni kim korporativ boshqaruvi eng asosiy prinsipi bu shaffoflik, ya'ni korxonalar faoliyatini shaffofligini ta'minlash masalasi. Shaffoflikni ta'minlash masalasi bu nafaqat korxonani o'ziga, unga jalb qilinadigan investor uchun ham muhim hisoblanadi. Ular albatta bu jihatiga qaraydi. Albatta. Albatta, har qanday investor, mana har qanday investor bir korxonaga investitsiya kiritadigan bo'lsa, bu korxona qanchalik daromadli hisoblanadi? Obdon o'rganib chiqadi. Uni moliyaviy ko'rsatkichlarini ko'rish kerak. Ertaga u o'sha kiritgan investitsiyasini qanchalik, qay darajada qaytara olishini bilish kerak. Uni imkoniyatlarini, potensialini o'rganish uchun bu oshkoralik korxona faoliyati to'g'risidagi ma'lumotlarni oshkoraligini ta'minlash juda muhim hisoblanadi. Bu borada bizda qonunchilikda aksiyadorlik jamiyatlariga talab qo'yilgan o'zlarining veb-saytlarini ular joriy qilish kerak. Ushbu veb-saytlarda barcha ma'lumotlarini ular oshkora qilish kerak. Barcha ma'lumotlarni. Shu bilan birgalikda agentlik tomonidan mana 27 oktyabrda Vazirlar Mahkamasining 674-chi qarori qabul qilindi. Bu davlat ishtirokidagi korxonalarni to'g'risidagi ma'lumotlarni oshkoraligini ta'minlash masalasidir. Bu ham o'sha korxonalar faoliyatini yanada oshkoraligini ta'minlashga qaratilgan me'yorlar belgilangan. Ya'ni bevosita davlat ishtirokidagi korxonalarni nafaqat o'zi, balki o'sha korxonalar ta'sischisi bo'lgan davlat boshqaruv organlari ham, ya'ni kim qaysidir vazirlik o'zini tizimida davlat korxonasiga ega bo'ladigan bo'lsa, ushbu vazirlik ham o'zini veb-saytida ushbu korxona to'g'risidagi ma'lumotlarni oshkora qilinishi belgilab qo'yildi. Tushunarli. Yana batafsil ma'lumotlarga ega bo'lib boryapmiz. Keling ozgina mana shu fikrlarimizga ozgina tanaffus beramizda. Demak, xabar berib borayotganimizdek, Davlat aktivlarini boshqarish agentligida 1082 call markazi, bundan tashqari Moliya vazirligida 0050 ishonch telefonlari ishlab turibdi va mana shu raqamlarga ham bir qancha murojaatlar kelib tushgan. Demak, Nilufar, mana shu murojaatlar bilan tanishtirsak, agar qarshilik bo'lmasa. Toshkent shahar Sergeli tumani Do'stlik massivida yashovchi fuqarodan investitsiya loyihalarini amalga oshirayotgan 24 ta korxona yuqori kuchlanishli elektr tarmog'iga ulanolmayotganligi sababli qurilish ishlari to'xtab qolgan. Ushbu masala yuzasidan amaliy yordam berishingizni so'raymiz deb murojaat qilishyapti. Marhamat. Bu savollarga agar batafsil javob beradigan bo'lsak, prezidentimiz qarorlarida ham nima deydi, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va ularga amaliy moddiy ko'mak berish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. O'sha chora-tadbirlar ichida har bir hududni o'zidagi hokimliklar, tegishli idoralarga murojaat qilishligi tavsiya etilgan va bu o'sha prezidentimiz farmonida ham belgilab qo'yilgan. Hozir bu kishi qayerga murojaat qilishlari kerak? Agar Sergeli tumani bo'lsa, Sergeli tumani hokimiyatiga murojaat qilishlari kerak. Hokimiyatdan jo'yali javob ola olmasalarchi? Jo'yali ola olmasalar bizga masalan Davlat aktivlarini boshqarish agentligi o'zlariga bevosita chaqiryapti o'sha murojaatchini. Keling bizga, biz mana imkon darajasida mutaxassislar bilan birgalikda hal qilamiz degan javobni aytayapti-da. Sizlar masalan shunday bir qanaqadir bir aniq bir manzilni ayta olasizlarmi? Hokimiyatdan rad javobini olish mumkin-ku baribir. Agar hokimiyatdan rad javobini oladigan bo'lsa, shu rad javoblarini bizga yozma ravishda ularning javoblari bilan bizga murojaat qilsa, biz buni ko'rib chiqib ijobiy hal bo'lishiga yordam beramiz. Tushunarli. Ravshan aka, demak yana o'sha hududlardagi demak korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasiga murojaat qilishlari ham mumkinmi shu masalalar bilan? To'g'ri, hozirda har bir hudud hokimligining tarkibida ham shunday markazlar ochilgan, u yerga ham murojaat qilishlari mumkin. U yerda ham sizlarning mutaxassisingiz bormi? U yerda ham alohida mutaxassislar, shu sohada ishlaydigan mutaxassislar ajratilgan. Ular shular bilan shug'ullanib, lozim topishsa bizga to'g'ridan to'g'ri chiqishadi. Tushunarli. To'rayev aslidan so'rayaptilar, Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Oqdaryo mahallasi Xo'ja Xuroson qishlog'idan. Tadbirkorlikni boshlash uchun 2019 yil 19-dekabr kuni yer sotib olganman. Pandemiya sharoitida iqtisodiy jihatdan qiynalib qoldim. Tadbirkorligimni yo'lga qo'yishim uchun kredit ajratishda yordam berishingizni so'rayman, deyaptilar. Endi kredit ajratish masalasi bo'yicha ham bu har bitta tijorat bankining o'zining kredit siyosati belgilangan. Ya'ni kredit olish uchun
o'qisha agar tadbirkorlik subyekti sifatida agar ro'yxatdan o'tgan bo'lsalar, o'zlarini o'sha yer sotib olganman deyaptilar. Yer sotib olgan bo'lsalar, ya'ni bevosita o'sha tijorat banklariga murojaat qilishlari kerak. Albatta, tijorat banklarining ham talablari bor. O'sha dastlabki o'sha kredit ajratish agar ajratish masalasi ko'riladigan bo'lsa, ular tijorat banklariga o'zlarini o'sha biznes rejalarini taqdim qilishlari kerak. Ya'ni sotib olgan yer uchastkasida qaysi yo'nalishdagi o'sha biznesni tashkil etish masalasida o'zlarining biznes rejalarini o'sha tijorat banklari ko'rib chiqib ularga kredit ajratish masalasida ko'maklashdi. Shunaqasi ham bo'lishi mumkin. Masalan, tadbirkor yer sotib olmoqchi, lekin unda biznes reja yo'qda. Aytaylik, o'sha masalan, sizlarning klinikaga boradigan bo'lsa, u yerdagi mutaxassislar bu odamga biznes reja tuzishda ham qanaqadir amaliy yordam berishlari mumkinmi? Amaliy yordam beriladi. Bevosita endi xabaringiz bor, bizning klinika o'sha yagona darchi tamoyili asosida o'z faoliyatini amalga oshiriladi. Bu yerda o'sha savdo sanoat palatasini ham shu bilan birgalikda investitsiyalar va tashqi savdo vazirligining loyihalar fabrikasi ham o'z faoliyatini amalga oshiradi. Ular ham bu klinikani faoliyatga jalb qilingan. Ya'ni loyihalar fabrikasi deganda o'sha tadbirkorlikni boshlamoqchi bo'lgan ushbu shaxsga o'sha ma'lum bir yo'nalishdagi tayyor loyihalarni taklif qilinishi mumkin. Ya'ni kim u kishida tayyor loyihalar taqdim qilinadi. O'sha loyihalar qaysi biri ma'qul bo'lsa, ushbu loyiha bilan tijorat bankiga murojaat qilishlari mumkin. Ba'zida o'sha loyiha ham berishingiz mumkin, lekin menimcha shu joyda ozgina bir ish rutunini ham o'rgatish kerakmi deb o'ylayman. Xuddi shunday bevosita bu hozir aytganimiz savdo sanoat palatasining o'sha tizimida tadbirkorlik ko'nikmalariga o'qitish o'sha markazi mavjud. Bevosita o'sha bu tadbirkorlik ko'nikmalariga o'sha bunga qiziqqan shaxslarni o'qitishi tashkil qilinadi. Demak, hududiy klinikaga borsalar, hududiy klinika o'sha barcha o'sha savdo sanoat palatasi, o'sha loyihalar fabrikasi ular mutaxassis bo'ladi. Ularni faoliyati o'sha klinika bilan bog'liq. O'sha klinikamiz orqali murojaat qilishlari mumkin. Barcha savollariga o'sha yerda javob topib, aytganingizdek kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha tadbirkorlik sohasida agar o'qitish kerak bo'lsa, o'qitishni tashkil qilishi. Menimcha bundan to'liq javob bo'lmasa kerak. Rahmat. Yana bir murojaat, endi bu murojaat endi bugungi mavzuimiz doirasiga uncha to'g'ri kelmasligi ham mumkin, lekin ko'rsatuvimizning, klinikamizning maqsadi har qanday murojaatni eshitish va unga to'g'ri maslahat, to'g'ri yo'nalish berish ekanligini nazarda tutib, mana shu murojaat bilan ham tanishtirmoqchiman. Sherzod Odilov, Chus tumanida avtomashinalar metan gazining narxi 2600 so'm. Bizdan 30 km uzoqlikda joylashgan, bizga qo'shni bo'lgan Pop tumanida esa avtomashinalar metan gazining narxi 2100 so'mdan. Nima sababdan bizda qimmat, qo'shni tumanlarimizda esa arzon? Bu masalalarda men boshqa tashkilotlarga murojaat qilmadim. Iltimos, ushbu holatga aniqlik kiritib, bizning tumanimizdagi joylashgan gaz shoxobchalarida ham narxni tushirishga yordam bersangiz deb murojaat qilyaptilar. Bu bevosita bugungi mavzuimizga daxldor deb o'ylayman. Chunki o'sha metan gaz sotish shoxobchasi ham tadbirkorlik subyekti, ya'ni biznes u. Qaysidir bir tadbirkor jismoniy shaxs o'sha metan gaz quyish sotish orqali aholiga xizmat ko'rsatish orqali o'z faoliyatini amalga oshiradi. Endi har bitta tadbirkorlik subyektini ko'rsatilayotgan xizmatida yoki ishlab chiqarayotgan mahsulotida tan narxi bo'ladi. Uni xarajatlari. Bu yerda narxi o'zgarishi bevosita shu bilan bog'lash mumkinki, ularni o'sha tadbirkorlik subyektini o'ziga yarashu xarajatlar bilan bog'liq. Ya'niki, qaysi tadbirkorlik subyekti ikkita tumanda ikki xil narx bo'lishi tabiiy holat demoqchimisiz? Da, endi bu bir narsaga biz mana korxonalarni yirik sanoat korxonalariga energiya tejovchi asbob-uskunalar texnologiya jalb qilish deyapmiz. Zamonaviy texnologiya. Bu nima bilan bog'liq? Bu bevosita o'z navbatida keyinchalik sarf xarajatni kamaytirish orqali o'sha korxonalarni mahsulotini tan narxiga ta'siri bor. Bevosita bu shu bilan bog'lash mumkinki, bu ikkita xizmat ko'rsatish shoxobchasida ham o'zining xarajatlaridan kelib chiqib narxlar shakllangan. Ravshanjon aka, nima uchun bu murojaat Moliya vazirligining ishonch qisqa raqamiga kelib tushyapti? Moliya vazirligi yordam berishi mumkinmi ayni damda? Chunki davlat korxonalarini isloh qilish, ular tariflarini, davlat siyosati tariflarini o'rganish bizga tegishli bo'lgani uchun, o'shaning uchun tadbirkorlikni nima deydi,
ularni ishlarini amalga oshirish, rivojlantirish bo'yicha qonunimiz bor. O'sha yerda 8-moddada bobida yozilganki, har bir tadbirkor o'zi narx belgilashi mumkin. Vazirlar mahkamasida ham o'zini kelib chiqqan qarorda borki, har bir tariflar o'sha tariflarga nisbatan oshirishi yoki kamaytirishi mumkin. U shunga haqli, shuning uchun har xil hududlarda biz har xil narxlar berilishini tabiiy hol hisoblaymiz. Chunki misol uchun mana Sirdaryo viloyatiga biron bir tovarni olib borish yo'l xarajatlari boshqacha bo'ladi, vodiyga. Ish qilib bizning bu berayotgan javobimiz ayrim tadbirkorlar uchun nima deymiz? Bir targ'ibot bo'lib qolmayaptimi? Yo'q, chunki istagan narximni qo'yishim mumkin ekan, mana televizorda aytdi deb. Endi istagan narx, misol uchun agar tabiiy bu bozorga qaraydigan bo'lsak, xalq misol uchun mana ko'p nemis Germaniya degan so'zlar ishlatiladi, chunki men Germaniyada 13 yil yashab, bu yerda o'z faoliyat yurdiyapman. Ya'ni bir xalq Germaniya chegarasida tursa, Chexiya chegarasida agar benzin arzon bo'lsa, o'sha yerga borib oladi. Ya'ni agar bozor ko'tarsa, o'shani oladi. Agar ko'tarmasa, u narxda tabiiy ravishda tushirishga majbur bo'ladi. Deylik, ikkinchi tomondan mahsulot sifati degan narsa ham bor, masalan, tushuncha ham bor. Deylik, masalan, bir-biridan keskin farq qilib turgan ikkita mahsulotda, demak, qimmatida, demak, o'z-o'zidan sifati yaxshi bo'lishi kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Sifat ham bu yerda. Albatta. Lekin sifati bir xil bo'lib turib, narxi har xil bo'lganlari ham bor-a? Shunday. Tushunarli. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri Paxtazor mahallasidan so'rayaptilar, Muhiddin Murodov. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida ikkita obyekt bor va shu binolarni xususiylashtirmoqchiman. Qay tarzda amalga oshirishini bilmoqchi edim. Endi biz mana klinikaning 14-soni, biz bunaqa savollarga bir necha marta javob berdik, lekin baribir majburmiz, chunki bu muxlisimiz ehtimol birinchi marta ko'rayotgan bo'lishlari mumkin bu ko'rsatuvni. Bu savolga javob sifatida shuni aytaman, mana biz kuni kecha mana agentlikka barcha xodimlari muhtaram prezidentimizni Qashqadaryo viloyatiga tashriflaridan so'ng Qashqadaryo viloyatida agentlik yo'nalishidagi barcha masalalarni o'rganish va ularni jadallashtirish borasida rahbar xodimlari hammamiz xizmat safarida edik. Bu yerda o'sha bevosita bizni klinikamizga murojaat qilishlari mumkin. Har qanday obyekt bo'yicha biz tumanlar kesimida, yoki bo'lmasa mahalla kesimida har qanday obyektlar to'g'risidagi ma'lumotlarni jamlab shakllantirib ularni bazasini o'sha klinikamizda shakllantirib qo'yganmiz. Har qanday masala bo'yicha xususiylashtirish bo'yicha ushbu obyekt bo'yicha klinikamizga murojaat qilishlari mumkin. Xususiylashtirish masalasida bizda shu yerdagi mutaxassisimiz ularga ko'maklashadi. Qanday tartibda sotib olish mumkinligi bo'yicha yordam beramiz. Rahmat sizga. Andijon viloyatidan Abdulla Halilov. 2004-yilda matbuot do'koni ochganman. Hozirgi vaqtda zamonaviylashtirib, kitob do'koni ochmoqchiman. Auksionga chiqarmasdan turib ham xususiylashtirsam bo'ladimi deb so'rayaptilar. Endi bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Bizda xususiylashtirish masalasi, davlat aktivlarini, o'sha mulklarni xususiylashtirish masalasida oshkoralik va tenglik prinsiplari asosida amalga oshiriladi xususiylashtirish, ya'niki har qanday O'zbekiston Respublikasida o'sha har qanday fuqaro, har qanday rezident bemalol o'sha xususiylashtirish jarayonlarida ishtirok etishi kerak bo'ladi. Ya'ni kim bevosita bu to'g'ridan-to'g'ri maqsadga muvofiq emas deb hisoblaymiz, chunki oshkoraligi ta'minlash prinsipiga zid bo'ladi. Lekin Alisher aka, uzr, mana shu yillar davomida foydalanib kelgan tadbirkorga menimcha baribir ustuvorlik bor edi. Bizda agar u kishi ushbu obyektdan hozir kunda shu 1 yil davomida obyektdan ijara asosida foydalanib, ijara shartnomasida ko'zda tutilgan barcha majburiyatlarni to'liq bajarayotgan bo'lsalar, u kishida ustuvor huquqlari bor. Xususiylashtirishdan oldin bevosita o'zlariga taklif etiladi. Xo'sh, yana bitta murojaat bor. Ism familiyalari va manzilini yozmabdilar. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 22-avgustdagi iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning energiya samaradorligini oshirish, energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirishning tezkor chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorining 6-bandida jismoniy shaxslarga quyosh fotoelektrik stantsiyalari, quyosh suv isitgichlari, shuningdek energiya samarador gaz-garelka qurilmalarini sotib olish xarajatlarining 30% miqdorida, biroq
30% miqdorda, biroq quyosh fotoelektrik stansiyalari uchun 3 million so'mdan, quyosh suv isitgichlari uchun 1,5 million so'mdan, gaz garelka qurilmalari uchun 200 ming so'mdan oshmaydigan miqdorda kompensatsiyalar taqdim etish belgilangan. Men maishiy foydalanish uchun 150 litrli quyosh suv isitgichi xarid qilmoqchiman. Yuqoridagi qarorning 6-bandiga asosan pullik kompensatsiya olsam bo'ladimi? Agar mumkin bo'lsa, qayerga murojaat qilay? Bu aynan bizga tegishli savol ekan. Quyosh, ya'ni muqobil energiya manbalarini miqdorini oshirib, 2030 yilgacha shuni miqdorini biz 25% ga chiqarmoqchimiz. Davlat strategiyasi shunaqa. O'shaning uchun biz bu 422 prezident qarorini ishlab chiqdik. 6-bobida shu punktlar yozilgan. Bu 2019 yil prezident qarorida chiqqandan keyin, ya'ni biz qonun bo'yicha, qaror bo'yicha 2020 yil 1 yanvarda buni yo'lga qo'yishimiz kerak edi. Lekin biz buni yaxshilab puxta sinovlar bilan o'tkazganimiz uchun, bilasiz, har bir yilga yildan oldinroq budjet hisob-kitob qilib belgilanadi. O'shaning uchun biz bu murojaatni 2021 yil 1 yanvardan joriy qilishdi. Biz yo'lga qo'ymoqchimiz, lekin bu tadbirkorimizmi yoki shu fuqaromizga yana bitta muhim narsani aytardimki, u olib kelgan narsani o'rnatib bo'lgandan keyin biz uni 30% pulini ya'ni Moliya vazirligi berishi mumkin yoki hududlardagi biz hududlarga ajratib berishimiz mumkin. Chunki agar har bitta odam olib kelaversa-da chetdan yoki uni o'rnatmasa uyida biron joyda, bu ya'ni biznesga aylanib ketishi mumkin. Shuni oldini olish maqsadida maxsus komissiya tuzilgan. Agar haqiqatdan zavodga yoki uyiga o'rnatgandan keyin, ishga tushirgandan keyin, ya'ni o'sha komissiya hammasi qo'l qo'yilgandan keyin biz bajonidil 30% to'lab beramiz. Ungacha demak kredit olib ham yo'lga qo'yish mumkin bu faoliyatni. Tushunarli. Rahmat. Nilufar, yana o'sha bugungi muhokama qilinayotgan mavzumizga qaytsak, ba'zi aksiyadorlik kompaniyalarda bilamizki, o'nlab, yuzlab o'sha minoritar aksiyadorlar bo'lishi mumkin-da. Va biznes yuritishda bugungi kunda ularning huquqlari qay holatda? Bilishimcha, bu o'sha kapital bozorini rivojlantirish agentligiga zimmasiga yuklatilgan, demak, o'sha minoritar aksiyadorlarning huquqlari. Bizda, demak, Jamol Avazov kapital bozorini rivojlantirish agentligi bo'lim boshlig'i ishtirok etyaptilar. Jamol aka, marhamat, mana shu masalaga to'xtalib o'tsangiz. Rahmat katta, savol uchun. Hozirgi kunda asosiy masalalardan biri shu minoritar aksiyadorlarning huquqlarini himoya qilish masalasiga ko'p e'tibor berilyapti. Ya'ni qanday yo'llar bilan? Har bir minoritar aksiyadorlar agar nasıl ekstra cemiyatlarda qonunda ham, ekstra cemiyatlar va aksiyadorlarni himoya qilish to'g'risidagi qonunda ham minoritar aksiyadorlar o'zlarining minoritar aksiyadorlar qo'mitasini tashkil qilishi mumkin. Bu orqali o'sha jamiyat boshqaruvida faol ishtirok etishi mumkin, ya'ni qanday qilib o'zlariga masalan birgalashib o'sha kuzatuv kengashlariga o'zlarining nomzodlarini taqdim etishi mumkin. Jamol aka, uzr, shu o'rinda mana minoritar aksiyadorlar tushunchasini ham oydinlashtirib ketaylik-da. Demak, ular kichik aksiya paketiga ega bo'lgan aksiyadorlar. Bu haqiqatan ham bu kichik paketga ega bo'lgan aksiyadorlar. Ular masalan, ovozlari juda muhim ahamiyatga ega bo'lmasligi mumkin, lekin ular birgalashsa, ular o'sha 1%da masalan qonunchilikda bor, masalan, kuzatuv kengashiga 1%dan ortiq birgalashib, 1%dan oshiq paketga ega bo'lsalar, kuzatuv kengashiga o'zlarining nomzodini berishi mumkin. Ya'ni bular orqali shu minoritarlar qo'mitasini tashkil qilish orqali ham bunga erishishlari mumkin. Ya'ni shunday payt bo'ldi, qaysidir bir korxonalar o'z xodimlariga ham o'sha aksiyalarni bo'lib sotgan paytlari ham bo'ldi. Ishchi xodimlarga, o'sha jamiyatda ishlaydigan ishchi xodimlarga o'sha ish haqidan yoki boshqa to'lovlar orqali o'sha aksiyalarni ularga berishgan. Shu minoritar aksiyadorlarga endi ular nima deydi, ovoz berishda ularning ahamiyati kamroq bo'ladi, ya'ni kam paketga ega bo'lganligi uchun. Shu narsalarni kamaytirish orqali iminni minoritar aksiyadorlar qo'mitasini tashkil qilish bu maqsadga muvofiqroq bo'ladi. O'shani himoya qilish uchun. Demak, shu bilan shu qo'mita orqali ular birlashib ovozlari yana ham kuchliroq bo'ladi. Bo'ladi-da, shuni bilan. Ya'ni aksiya paketi kichkina bo'lsa-da ovoz berish huquqi tenglashadimi? Ovoz berish huquqi tenglashmaydi. O'sha masalan 1% yetib qoladi ularniki, masalan, ko'pchilik bo'ladi, masalan, kam paketlilarni ham yig'sa, masalan, bitta qo'mitada birlashsa, ularni qo'mita ham huquqlarini himoya qiladi, o'sha minoritarlarni. O'sha kun tartibiga kiritilgan qanaqadir masalalar ularning huquqlarini buzayotgan bo'lsa, o'shanda aralashadi ular. O'zlarini himoya qilish. Shu bilan birga agentlik ham o'shlarning minoritar aksiyadorlar qo'mitasining murojaatlari, shu bilan birga o'sha minoritar aksiyadorlarning o'zini ham murojaatlariga asosan o'shlarning huquqlarini himoya qilish va ularni tiklab berish uchun asosiy rolda o'ynab beradi.
Hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'taman, siz O'zbekiston telekanalida korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi teleloyihasining navbatdagi dasturini, navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Agar kimki bizni mana shu jonli efir paytida ko'rishga ulgurmasa, kechki payt 22:30 da O'zbekiston 24 kanali orqali va 23:00 da O'zbekiston telekanali orqali takroriy efir namoyish etiladi. Va yana bir kere eslatib o'tmoqchiman, Davlat aktivlarini boshqarish agentligining 1082 call markazi ishlab turibdi. Bundan tashqari studiyamizda 214-17-36 telefon raqami ishlab turibdi va ko'rsatuv paytida 214-17-36 raqamiga qo'ng'iroq qilib, bevosita o'zingizning savollaringiz va murojaatlaringizni yo'llashingiz mumkin. Davom etamiz, demak, yana murojaatlarga qaytsak, Navoiy viloyati Navbahor tumani Navbahor mahallasidan Shokir va Irodaxon. Navbahor tumani Xalq bankidan 2020 yil may oyida chorvachilik uchun 30 millionlik kredit so'ragan edim, lekin bank xodimlari har xil bahonalar bilan bizlarga kredit berishdan bosh tortyapti. Shu masalani ko'rib chiqishingizni so'rayman, deyaptilar. Agar shu bank u kishiga kredit ajratishdi muammo bo'ladigan bo'lsa, yana bir marta ta'kidlamoqchiman, bizda o'sha Navoiy viloyatidagi klinikamizga murojaat qilsinlar. Yagona darcha tamoyillar asosida o'sha bizda o'sha tijorat banklari mutaxassislari ham jalb qilingan. Ushbu masalani biz ijobiy hal qilish masalasini ko'ramiz. Mening qo'limda yana bir savol, nimagadir yana boyagi o'sha prezident farmoni bilan bu ham o'sha gaz garelka qurilmasini sotib olish xarajatlari 30% miqdorida. Demak, bular ham bu yerda savol bo'lyaptiki, yuqoridagilarga asosan sotib olmoqchi bo'lgan quyosh suv isitgich qurilmasini sotib olish xarajatlarining 30% miqdorini qanday tarzda va kim tomonidan moliyalashtirilgan holda xarid qilishi mumkin deb so'rayaptilar. Yuqoridagi mazmuni xuddi bir xil boyagi xatga o'xshagan Farhod Karimov tomonidan berilyapti bu savol. Albatta, yaxshi savol. Bunaqa savollar ko'payishi haqni, ya'ni o'sha narsaga qiziqishdan dalolat beradi, chunki bizda o'zingizga ma'lum, bizni tariflarimiz dunyo bilan solishtiradigan bo'lsak, juda ham arzon, taxminan 3 sentga teng bo'ladi. Misol uchun Germaniyada 30 sent. O'shaning uchun xalqni qiziqishini, motivatsiyasini oshirish uchun shunaqa chora-tadbirlar ko'rmoqdamiz. Aks holda xalqimiz nima deydi, elektr energiya narxi pastligidan misol uchun shu qimmat bo'lsa ham quyosh garelkalarini o'rnatmasligi mumkin. Chunki men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytamanki, ba'zi xonadonlarda kechayu kunduz gaz yonib turadi. Shunday hozirgi zamon, ayniqsa bugungi mana hozir juda havo sovuq. Havo sovuq, zamonaviy texnologiyalar o'rnatib, avtomatik tarzda kerak paytda yonib o'chadi. O'shaning uchun yana bir chora-tadbirlar ko'rmoqdamizki, agar kimki shunaqa o'zini eski nima deydi, qozonxonasini, kichik qozonxonasini zamonaviyga almashtirsa, biz yanada unga kompensatsiya qilish chora-tadbirlarini ko'rmoqdamiz. Buni orqasidan biz gazni yanada tejashimiz mumkin va unga xalqimiz ham shu narsaga qiziqadi. Ha, men shunaqa qilsam, demakki, meni ham davlat qo'llab-quvvatlaydi degan. Demak, tabiiy boyliklarni tejab terga foydalanishga xizmat qiladi bu. Lekin bular ham o'sha kompensatsiyani qayerdan olaman degan savolni beryaptilar-da, moliyalashtirgan holda xarid qilish mumkinmi? Albatta, agar xudo xolasa 2021 yil 1 yanvardan bu 14-22 prezident qarori ishga tushgandan keyin biz barcha hududlarga arizalarni orqasidan biz ularga pulni ajratib beramiz. Misol uchun aytaylik, Qashqadaryo viloyatidan Qashqadaryo viloyatiga tegishli idoralarga biz u pulni ajratib beramiz. Tushunarli. Yana bir murojaat Toshkent shahridan Shuhrat Yo'ldoshev. Bozor aksiyalari hozirgi kunda Davlat aktivlarini boshqarish agentligiga o'tib ketyapti. Shu davr ichida bozor kim tomonidan boshqariladi? Kecha ham shunga o'xshagan bir savol berilgandi. Marhamat. Bu yerda hozir xususiylashtirish borasida qabul qilingan prezident farmoni doirasida bozorlarni xususiylashtirish yuzasidan taklif kiritish belgilangan, ya'ni bozorlarni qay holda xususiylashtiramiz, qay tartibda. Bu yo'nalishda shu takliflar tayyorlash maqsadida bevosita agentlik va uni hududlardagi boshqarmalarda loyiha ofislari tashkil qilinadi. Bu yerda endi hozir amalda
bozorlarda ta'sischi huquqini, o'sha ta'sischi huquqi kamida o'sha 51% mahalliy hokimliklar tomonidan amalga oshirilib kelinadi. Hozirgi kunda agentlikka bevosita o'tkaziladi va agentlik tomonidan o'sha tashkil etiladigan loyiha ofislari orqali boshqariladi. Namangan viloyatidan Bahodir Saminjonov so'rayaptilar. Germaniyadan chorva mollari olib kelib, tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi edik, lekin garovga ko'chmas mulk qo'yib, kredit olishni aytishdi. Bizda bunday sharoit yo'q. Qandaydir imtiyozlar bo'ladimi? O'zim javob beraman. Demak, bu savolga juda ko'p marta javob berdik. Siz Bahodir Saminjonov agar bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, Namangan viloyat hududiy boshqarmasi bor, mana shu korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasining hududiy boshqarmasi bor. Agar shu yerga borib murojaat qilsangiz, turli soha vakillari sizga kerakli barcha tavsiyalarni berishadi va mana shu qaroringiz qanchalik to'g'ri yoki noto'g'riligini ham sizga tushuntirishadi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Bu yerda o'sha tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish agentligini mutaxassislari ham jalb qilingan klinika faoliyatiga bevosita o'sha ma'lum bir mablag'larni kompensatsiya, kredit mablag'larini kompensatsiya qilish yoki qo'llab-quvvatlash masalasi, moliyaviy qo'llab-quvvatlash masalasi ham ko'rib chiqiladi. Lekin imtiyozlar so'ralyapti, nazarimda imtiyoz nazarda tutilmagan, to'g'rimi? Har bitta tijorat bankini yuqori aytgan kredit siyosati bor va ularni xorij kredit liniyalari bor. Ushbu xorij kredit liniyalari ma'lum bir maqsadlarga yo'naltirilgan. Ya'niki, o'sha agar chorva sohasida tijorat bankini kredit liniyasi bo'lsa, imtiyozli ravishda kreditlarni ajratilishi mumkin. Lekin bu kishi so'rayotgan narsa umuman boshqaki, garovga qo'yadigan ko'chmas mulkim yo'q deb so'rayaptilar. Endi tijorat banklari har bitta tijorat banki endi kredit ajratayotganda ma'lum bir darajada va kredit ta'minoti bo'lishi kerak. Bu nafaqat bizni banklarning kredit siyosatida. Mana shu jihatdan imtiyoz menga beriladimi? Ehtimol garovga mulk qo'ymasdan turib men olarman degan mazmun yotibdi nazarimda tegida. Bu nimadir bo'lishi kerak ya? Ta'minot bo'lmagan taqdirda, ya'ni kafillik berilishi mumkin. Ya'ni boshqa bir tadbirkorlik subyekti yoki o'sha daromadda to'g'ri keladigan bo'lsa, jismoniy shaxslar ham kafillik berish orqali tijorat banklariga o'sha kafilligini taqdim qiladigan bo'lsa, har holda batafsil javobni hududiy klinikadan oladilar. Sirdaryo viloyatidan ism sharflarini yozmadilar, afsus. Investorlar uchun katta biznes loyiham bor. Hozirgi vaqtda investor topish uchun qayerga murojaat qilishimiz kerak? Yuqorida aytib o'tdim, o'sha investitsiyalarni jalb qilish agentligi mavjud, investitsiya va tashqi savdo vazirligi qoshida. Ushbu agentlik vakillari ham o'z klinikamiz faoliyatiga jalb qilingan. Bevosita o'sha qaysi yo'nalishda investor agar jalb qilish ko'zda tutilgan bo'lsa, ushbu klinikamizda o'sha mutaxassislarga, shu soha vakillariga murojaat qilishlari mumkin. Demak, klinikaga murojaat qilsalar, vazirlikning ana shu viloyatdagi, Sirdaryo viloyatidagi hududiy boshqarmasi vakillari, demak, javob berishadi. Rahmat. Yana bir savol bor ekan. Samarqand viloyati Ishtixon tumanidan Akmal Imomov. Mahallamdagi tashlandiq yerdan foydalanib tadbirkorlikni yo'lga qo'ymoqchiman. Menga shu masalada yordam berishingizni so'rayman. Endi amaldagi tartibga ko'ra, eng avvalo u kishi o'sha hokimiyatga murojaat qilishlari kerak. Agar haqiqatda ushbu yer tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun mo'ljallangan bo'lsa, o'sha e'tiroz bildirilmasi mahalliy hokimiyat tomonidan bevosita o'sha e-auksion orqali savdolarga chiqariladi. E-auksion orqali ushbu yer uchastkasida tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun huquqqa ega bo'lishlari mumkin. Andijon viloyatidan Jamoliddin Buvashev. Bir hududni ikkita odamga, biriga majburiy auksionga berish va bir odamga auksionga qo'ymasdan yer berish mumkinmi? Hozirdagi aytib o'tganimdek, barcha har qanday tadbirkorlik subyektlariga yer ajratish masalasi bu yer auksion tizimi orqali, onlayn auksion orqali amalga oshiriladi. Demak, aytishimiz mumkinki, bu holatda, demak, agar shunday bo'lgan bo'lsa, bu noto'g'ri hisoblanadi. Xuddi shunday. Yo'q, lekin buni tagiga yetish ham kerakda, hali. Tagini yetish kerak. Agar haqiqatda shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, bunga iltimos qilardik, o'sha bizning klinikaga murojaat qilsalar, chunki auksionda agar ishtirok Andijon viloyatidan bo'ladigan bo'lsa, bu masala murojaatni biz o'rganib chiqamiz. Bevosita o'sha murojaatchi va yana bir kishiga o'sha berilgan deyaptilar yer masalasini. Bu bo'lishi mumkin, chunki auksionga chiqarilgan yerlar auksionda bitta g'olib bo'ladi. G'oliblik bitta bo'ladi va u bilan g'oliblik dalolat qilmoqchi. Hammaga teng imkoniyatlar yaratiladi. Hammaga teng imkoniyatlar yaratiladi. Alisherbek, mana Jamoliddin akaning murojaatchimizning telefon raqamlari bor va ko'rsatuvdan so'ng bu murojaatni sizga topshiraman. Albatta. Va
Natijasi bizga ma'lum qilasiz degan umiddamiz. Ma'lum qilamiz. Har bitta klinikamizda men endi klinikamizda o'sha tili dasturda kelgan har bitta murojaatni biz bevosita o'zimiz o'rganib chiqib, har kundagi javoblarni o'zimizda davaktiv o'z saytimizda ham uni yoritib boryapmiz. Biz bunga ishonamiz, sababi ko'rsatuvning sondan songa savollar ko'payapti, ham botga ham studiyaga o'rnatilgan telefonlarga. Bu shundan dalolatki, demak, savollar javobsiz qolmayapti va ishonch mana shunga monand ravishda o'z yechimini topgan masalalar ham ko'payib boryapti. Bu albatta hammamiz uchun quvonarli. Endi nazarimda baribir qaysidir ko'rsatuvimizda bankdan xodim taklif qilishga majburmiz, chunki savollarning 20-30% bor bank bilan bog'liq bo'lyapti. Mayli, o'qib beraman. Qo'ziboyeva Muattar Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanidan so'rayaptilar. Agrobankdan yarim yil oldin kredit olish uchun hujjat topshirgan edim, lekin ishim hali ham ko'rib chiqilmadi. O'zi ko'rib chiqilmasligi ham mumkinmi? Endi bo'lishi mumkin emas. Agar murojaat agar rasmiy ravishda murojaat qilingan bo'lsa, u kishining loyihasini ko'rib chiqib, albatta bank unga javob berishi kerak. Rad etganda ham, qabul qilganda ham javob berishi kerak edi. Asoslangan holda u javobni olishlari kerak edi. İltimos bo'lardi, bu kishining ham o'sha murojaatlarini biz o'rganib chiqamiz, klinikamizni mutaxassislari orqali oxiriga yetkazib, yakuniy javobini yetkazamiz u kishiga. Telefon raqamlari ham bor ekan. Jo'ra To'xtayev, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri, Shayxali mahallasidan. Qurilgan tayyor 8 xonali mahalla guzori bo'sh turibdi. Auksionga qo'yish orqali sotmoqchiman, deyaptilar. Auksionga qo'yish orqali sotadigan bo'lsalar, bevosita bizda o'sha agentlik huzuridagi auksion markazi mavjud. U bilan shartnoma tuzgan holda xizmat ko'rsatadi. Ya'niki bu auksion tashkil qilish bo'yicha xizmat ko'rsatadi bu auksion korxonamiz. Bu o'sha klinikamizning hududiy klinikalarida ham vakillari, auksionning vakillari o'tirishibdi. Bevosita hududda murojaat qilsalar, shartnoma asosida ular auksionga chiqarib savdolarni tashkillashtirib berishadi. Muammo bo'lmaydi bu bo'yicha. Bobojonov Xotam, Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Oqqamish mahalla fuqarolar yig'ini Oybek ko'chasidan so'rayaptilar. Paxta tozalash zavodida aksiyaga egaman. 2014-yildan buyon hech qanday ma'lumot olmaymiz. Kimga murojaat qilsam bo'ladi? Bu savolga bizga to'g'ridan-to'g'ri tegishli hisoblanadi. Bu murojaatni biz hozir qabul qilamiz. Bu bo'yicha o'rganib chiqiladi. Shu bilan birga bizani Qashqadaryoda agentlikning Qashqadaryo hududiy viloyat boshqarmamiz bor. U yerga murojaat qilish mumkin yoki men o'zimning telefon raqamimni qoldiraman. Yoki yaxshisi bularning telefon raqamlari bor ekan, shu murojaatni sizga bersak, bular bilan bog'lanish imkoniyati bo'ladimi? Albatta, bog'lanib, shu murojaat bo'yicha o'rganib, javob xatlarini yuboramiz va sizlarga ham ma'lum qilamiz. Mana 2014-yildan buyon hech qanday ma'lumot ola olmayapmiz deb nima nazarda tutilyapti bu yerda? Endi 2014-yildan beri masalan o'zlari masalan jamiyatga murojaat qilmagan bo'lishlari ham mumkin. Masalan qanday emas? Chunki har bir jamiyat o'z faoliyatida bo'layotgan muhim faktorni korporativ axborot yagona portali bor, agentlikka qarashdi. O'shanda oshkor qilib boriladi. Demak, bu yerda o'sha yuqorida aytganimiz korporativ madaniyat yetishmayotgan bo'lishi mumkin-ku. Ma'lumotlar sir tutilgan bu yerda. Bu yerda ma'lumotlar sir tutilgan deb ayta olmayman. Yo'q, qo'shimcha. Yo'q, qo'shimcha bir narsani aytmoqchiman. Endi aksiyadorning huquqlari bor qonunda, lekin uni majburiyatlari ham bor. Ya'niki bu aksiyaga egalik qilish unga nafaqat huquqni beradi, ya'ni majburiyatni ham beradi. O'zi ham qiziqish kerak. O'zi qiziqish kerak. O'zi to'g'risidagi ma'lumotlar bizda endi reyestr deyiladi. Aksiyadorlar reyestri yuritiladi o'sha jamiyatda. Ya'ni ro'yxat aksiyadorlarning hammasining nomi, ularning pasport ma'lumotlari, telefon raqamlari o'zaro aloqa bo'lishi uchun korxona va ushbu aksiyador o'rtasida. Agar aksiyador o'zini majburiyatini bajarib, qanaqadir telefon raqami o'zgarsa, pasport ma'lumotlari o'zgarsa, yoki adresi o'zgarsa, u to'g'risida ma'lumot bermasa, albatta uni ertaga bu korxona bilan uni o'rtasida aloqa bo'lmaydi. Yo, ehtimol bu murojaatchimiz minoritardir. Minoritarlardan bittasi bo'lishi mumkin. Kichkina paket, aksiya paketiga ega bo'lgan. Masalan, minoritar bo'ladimi, majoritar aksiyador bo'ladimi, o'zining huquqini qanchalik yaxshi bilsa, u shunchalik o'sha jamiyatda faoliyat haqida qiziqa boshlaydi. Endi huquqini bilish uchun mana shu loyihalar sekin-sekin yordam beradi. Ungacha shu murojaatni qabul qilamiz, obyektni o'rganib chiqamiz buni. 2014-yildan buyon agar aksiyalarni o'sha nima deymiz, foizlar yuqorilab borgan bo'lsa, bu kishiga undirib berishning imkoniyati bo'ladi. Aksiyalar umumiy yurish qaroriga asosan. Hozir pul kerak deyaptilar-da, sotmoqchiman aksiyamni deyaptilar-da. Jamiyat o'sha yillar davomida agar sof foyda ko'rgan bo'lsa, masalan, sof foyda aksiyalar umumiy yurish tomonidan taqsimlanadi. Masalan, dividendga qancha ajratilishi, boshqa loyihalarga qilinganligi
aksiyonlar qarorida ko'rsatib o'tiladi. Shunga asosan, agar har bir dona aksiyaga masalan qanchadan hisoblangan bo'lsa, yillar davomida. O'sha yillar davomidagi hisoblangan dividendlarni hisoblab, o'sha plastik kartochkalarga o'tkazib berish choralari ko'riladi abizatim. Rahmat sizga. Ma'mur Nosirov Toshkent shahridan. Ko'pchilik odamni ish bilan ta'minlaydigan va katta investitsiya kiritadigan biznes loyiham bor. 3-4 yildan beri ko'p tashkilotlarga murojaat qildim. Ko'rib chiqamiz deb har doim qaytarib yuborishadi. Qayerga murojaat qilishim kerak? Yuqorida aytib o'tganimizdek, endi loyiha bo'lsa, buni manzilli murojaat qilish kerak. Loyihalarni amalga oshirish uchun. O'sha klinikamizga murojaat qilinsa, bu yerda loyihalar fabrikasi bor, investitsiyalar jalb qilish bo'yicha o'sha agentlik vakillari bor. O'sha agar bevosita investor jalb qiladigan bo'lsalar, o'sha investor jalb qilishga ko'maklashiladi. Agar bevosita loyihalarni moliyalashtirish masalasi ko'rib chiqiladigan bo'lsa, moliyalashtirish. Agar loyihani amalga oshirish uchun qanaqadir ko'chmas mulk kerak bo'ladigan bo'lsa, ijaragami yo sotib olishga u yo'nalishda ham biz o'sha klinikamiz orqali o'z javoblarini olishlari mumkin. Ya'ni hozir yana bir ta'kidlamoqchiman, har bitta tadbirkorlik subyektiga ushbu klinikalar yagona darcha tamoyili asosida faoliyatini amalga oshirilyapti. Tadbirkorlik faoliyatiga bog'liq bo'lgan har qanday masala bo'yicha ushbu klinikamizga murojaat qilishlari mumkin. Demak, Ma'mur aka, Toshkent shahrida joylashgan korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasiga masalangiz bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Buxoro viloyati Peshko tumanidan Bahodir Sharipov so'rayaptilar. Biz namunali uyda, namunaviy tipdagi bo'lsa kerak, namunaviy tipda qurilgan uyda yashaymiz. Bizning kottejlarning yon bag'rida bo'sh joy bor edi. Men u yerni obod qilgan edim, 70 tacha daraxt ekkandim. Bu yil hosil berishi kerak edi. Kimdir kelib, men ekkan daraxtlarni buzib, auksionga qo'yib sotib yuboribdi. Bizga hokimiyat bu yerlarga hech qanday bino qurilmaydi deb aytgan edi, lekin unday bo'lmadi. Kimga murojaat qilaylik deyapti. Bu bo'yicha ham bevosita klinikamizga murojaat qilishlarini so'rayman. Men bu hozir murojaatlarni yozib olaman. Bunga aniqlik kiritamiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, yer uchastkalarini ma'lum bir tadbirkorlik maqsadlariga agar ajratish masalasi tegishli hokimliklarning o'sha xulosasiga asosan yer ijro auksion orqali ajratiladi, yangi savdoga qo'yiladi. Endi bevosita bu masala bo'yicha o'zlari endi oldindan o'sha kelishmagan holda amalga oshirilgan bo'lsa, endi ba'zi hokimiyat bilan daraxt ekishni bu yerda men yomon tomonini yo'q, daraxt ekishda masala yo'q. Unga masala yo'q, lekin aytib, qurilish amalga oshirilgan bo'lsa, o'sha qurilish amalga oshirildi degan masalani ko'taryaptilar. Bunga aniqlik kiritamiz. Qurilish bo'lmaydi deb aytishgan edi. Demak, daraxtlarni menimcha nima qilishgan bo'lsa kerakda, nima deydi, qo'parib tashlab o'rniga qurilish qilmoqchi bo'lishgan menimcha. Murojaatlarni o'zi yozib olsak, bizni o'sha hududiy boshqarmamiz, klinikamiz orqali mutaxassislar orqali aniqlik kiritib, o'zlariga bir javob beradi. Nega bunaqa holat ko'p bo'ladi? Daraxt ekkuncha hech kim indamaydi. Daraxt 1-2 yil o'tib o'sha hosilga kirguncha hech kim indamaydi. Go'yo hech kim ko'rmagandek bo'ladi. Vaholanki, ba'zida otangga rahmat, daraxt ekibsan ham deydida, daraxt hosilga kiradigan paytda mana bunaqa munosabatda bo'lish nazarimda bu sal adolatsizlikka kirsa kerak. Aniqlik kiritishimiz kerak bo'ladi, albatta, to'g'ri. Sizga berib yuboramiz. Bizda mana diagramma bor ekan, murojaatlari bo'yicha ehtimol shunga tushuntirish berib o'tarsiz. Bu kuzatuv kengashi bo'yicha bizda diagrammamiz bor edi, lekin biz endi korporativ boshqaruv ko'rsatkichlari bor edi. Keyingi diagrammamiz bor edi, agar ruxsat bersa, buni ham ko'rsatishsa. Endi bevosita agentlik ishtirokidagi korxonalarda keyingi diagrammamiz bor. Agentlik ishtirokidagi korxonada korporativ ko'rsatkichlar masalasi, ya'ni o'sha korporativ boshqaruvi hozir qay darajada joriy qilinishi, qaysi yo'nalishlarda joriy qilinishi masalasi bu yerda ko'rsatilgan. Endi o'sha Osiyo taraqqiyot banki bilan loyihamiz mavjud. O'sha Osiyo taraqqiyot banki bilan birgalikda ishlab chiqilgan qoidalarimiz mavjud, korporativ boshqaruv qoidalari. Bu biz 111 ta davlat ishtirokidagi korxonani joriy qildik. Endi uni baho qay darajada joriy qilingani masalasi ko'zda tutiladi. Shu bilan birgalikda 35 ta yirik davlat korxonalarida biz compliance xizmatlarini joriy qildik. Ya'ni ichki nazorat tizimini yo'lga qo'yish uchun korrupsiyaga qarshi tizimni joriy qilish maqsadida compliance nazorat tizimini joriy qildik. 79 ta korxonada ichki audit bevosita faoliyatini, moliya xo'jalik faoliyatini va korporativ boshqaruv sohasidagi qonunchilik talablarini qay darajada qonunchilik normalariga asosan amalga oshirilishini ta'minlovchi bevosita kuzatuv kengashiga bo'ysunadi bu ichki audit xizmati. 79-tasida to'liq shakllantirilgan. Endi mana veb-saytlar oshkoraligi masalasi ko'zda tutilgan edi. Biz qurilishda davlat ishtirokidagi korxonada bizda o'sha veb-saytlar joriy qilingan. Shu bilan birgalikda
barcha davlat ishtirokidagi korxonalarda ularning tashkiliy huquqiy shaklidan qat'iy nazar, bu davlat unitar korxonasi bo'ladimi, aksiyadorlik jamiyati hisoblanadimi, mas'uliyat cheklangan jamiyat bo'ladimi, barcha davlat ishtirokidagi korxonalarda samaradorlikni muhim ko'rsatkichlarini joriy qilganmiz. Ya'ni KPI deyiladi bu. O'sha bevosita korxona menejerlarini faoliyati qay darajada faoliyati amalga oshirilayotgani va ularni masalan 1305 ta korxonada bu samaradorlik muhim ko'rsatkichlari joriy qilinib, ular baholanish qay darajada joriy qilingani baholangan. Buni aytishimiz mumkin, 1305 tasidan faqat 511 tasida ushbu ko'rsatkichlar jamiyat faoliyati yuqori darajada ekanligini ko'rsatgan. Rahmat, Nilufar, menimcha murojaatlarga tez-tez qisqa-qisqa javob berib ketishimiz kerak, chunki vaqtimiz oxiriga yetib boryapti. Samarqand viloyatining Narpay tumani Oqoltin jamoa xo'jaligi debdilar, endi ilgari jamoa xo'jaligi bo'lgan. Norqulov Obid Samarqand viloyatining Narpay tumanida Oqoltin paxta punkti ishlamay turibdi. Shu joydan ishlab chiqarish tadbirkorlik faoliyatimni kengaytirmoqchi edim, yordam beringlar debdilar. Samarqand viloyatining Narpay tumanida o'sha paxta sanoat, paxta zavodini punkti masalasida bevosita hozirgi kunda paxta sanoat korxonasini o'zini isloq qilish masalasi amalga oshirilyapti bevosita agentlik tomonidan. I bu borada o'sha paxta sanoatni o'sha barcha nosanxoya aktivlari va ko'chmas mulklarini o'sha tadbirkorlik subyektlariga va hozirgi kunda o'sha paxta klaster egalariga sotish masalalari o'shalar ularni o'sha faoliyatiga ushbu obyektlar negizida ishlab chiqarish loyihalarini amalga oshirish uchun ishlar amalga oshirilyapti. Iltimos bo'ladi o'sha tadbirkorimizni biz men hozir o'zim bog'lanaman. Bevosita ushbu punktni xususiylashtirish masalasida o'zimiz murojaatlarni ko'rib chiqamiz va hozirgi kunda bu ochiq savdolarga chiqarish bo'yicha biz tomonidan ishlar amalga oshirilyapti. O'sha amalga oshiriladigan savdolar to'g'risida to'liq ma'lumotlarni u kishiga taqdim qilamiz ishtirok etishlari uchun. Samarqand viloyati Paxtachi tumanidan yana bitta murojaat Shuhrat Jumayev so'rayaptilar. Oqtosh dehqon bozoridan 2008 yil do'kon sotib olganman. Ancha foydalanish huquqi asosida bo'lsa kerak. 2013 yil joy hokimiyat tomonidan buzildi. Hech qanday ogohlantirishsiz va hujjatlarsiz. Og'zaki ogohlantirish bilan buzib tashlashdi. Lekin menga o'sha do'konim bo'yicha yangi joy ham pul ham berishmadi. 2019 yil shu Oqtosh dehqon bozori o'rnida yangi zamonaviy gipermarket tushdi. Men shu joydan do'konim evaziga menga shu joydan do'konim evaziga joy berishingizni yoki do'konim evaziga pul undirib berishingizni so'rayman deyaptilar. Murojaatlarni batafsil o'rganish talab qilinadi. Chunki do'konlarni qurganda uni kadastr hujjatlari mavjud bo'lganmi yo'qmi? Unga mulkiy huquq u kishiga tegishli bo'lganmi yo'qmi? Shunga aniqlik kiritishimiz kerak. Chunki 12 yil avvalgi arxivga murojaat qilinadimi? Yo'q, uni kadastr xizmatlari hozir elektron tizim arxivi mavjud. Murojaatlar o'zlari bilan bog'lanib, murojaatlarni o'rganib chiqamiz. Chunki bevosita u kishiga qaysi huquqda tegishliligiga aniqlik kiritgan holda, keyin kompensatsiya to'lovlarini amalga oshirish masalasi yoki bevosita o'sha yangi qurilgan gipermarketdan teng miqdordagi bir maydonni ajratish masalasini keyin o'zlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Bunga o'sha aytganimdek, mulkiy huquqga aniqlik kiritishimiz kerak. Chunki amaldagi qonunchilik talablariga ko'ra, bozorlar hududida shaxsiy tadbirkorlik subyektlarini qurilishi ularga berish taqiqlangan. Ya'niki, bozor hududida faqat bozor tomonidan quriladigan do'konlar mavjud bo'lishi mumkin va u tadbirkorlik subyektlariga ijara asosida beriladi. Yo'ldoshev Shavkat, Gurlan iqtisodiyot kolleji yotoqxonasini ijaraga olib ishlatib yuribman 1,5 yildan beri. Hozir bu bino maktabga berilgan. O'quv markazi tashkil qilib qo'yganman. Erkinroq ishlashim uchun xususiylashtirib olishim mumkinmi? 15-20 odamni ish bilan ta'minlashim mumkin. Xalq ta'limi mendan shu binoni bo'shatib berishni talab qilish ehtimoli bor, deyaptilar. Murojaatlar bo'yicha iltimos bo'lardi, bizni hududiy klinikamizga murojaat qilsanglar, lekin o'zimiz ham bo'yicha bog'lanamiz bu kishi bilan. Albatta bu amaldagi tartibga ko'ra agar maktabda ehtiyoj bo'lmaydigan bo'lsa, ushbu maydonda ular foydalanayotganda biz uni xususiylashtirish yoki ijaraga berish masalasini ko'rib chiqishimiz mumkin. Demak, o'zlari bilan bog'lanib, bunga javob topishimiz mumkin bo'ladi. Nilufar, demak, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Shunday ekan, bugungi ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu joyda ertaga 20-noyabr kuni biz tomonimizdan muhokama qilinadigan mavzuni e'lon qilib o'tmoqchiman.
Demak, ertaga O'zbekiston telekanalining jonli efirida 12:00 dan 13:00 ga qadar bankrotlik va sanatsiya korxonalarini sog'lomlashtirishda ularning roli mavzuida gaplashamiz. Agar sizda mana shu mavzu bo'yicha savollar bo'lsa, ekraningizda ko'rinib turgan manzillar va telefon raqamlariga o'z murojaatlaringizni, savollaringizni va telefon raqamlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Demak, bizni kuzatib boring, hurmatli tadbirkorlar, e'tiborliroq va faolroq bo'ling. Biz yana ertaga xuddi shu paytda O'zbekiston telekanalida jonli efirda uchrashamiz. Sog' salomat bo'ling. Xayr, salomat bo'linglar.